Assalomu alaykum qadrlik anglag'uvchilar. Misrlik yozuvchi Muhammad Ahmad Jadul Mavlaning Qur'ondagi qissalar nomli kitobini o'qishni davomlashtiramiz. Ras bilan yolg'on o'ttirsidagi munozara. Bani Isroil ichida bir tuqqan akuki bor edi. Ular bir onaning tarbiyasida o'sgan bo'lsa-mu, ammo bir pelakda ming xamak degandek xuy mijozi bir-biriga butunlay o'xshamaydi. Aksi Yahuda Allah'a qat'iy ishonatdi, o'zini bilatdi, tamkin, muloyim bo'lib o'zini bu dunyoning barcha g'avg'olaridan xoli tutadi. Inisi Gotlus Allah'a ishonmaydi. Qisiq, ko'zi kichik, ichida o'g'i qaynaydigan qo'pol bir nima edi. Dadisi ular uchun boylik to'plab, turmushini rohat o'tkazadigan qilgan edi. Kunlarning birida dadisi olamdan o'tsa, ular pul moldan tang bahramon bo'lib, har qaysi bu pul mollarga o'z usuli bo'yicha igdorchilik qiladi. Yahuda Allohga: "Ey egam, men pulimni sen rozi bo'lg'idek xajlayman, sana imkoniyatimning boricha itoat qilaman. Qilgan iltifotlaringga shukr alhamdulillah aytib, sening jannatingga talpinaman" deydi. Pulini keng qo'lliq bilan xajlaydi. Kim pulga muhtoj bo'lsa, shuningga beradi. Asrlarni qo'yib berib, yetim yesirlarning yukini ustiga oladi. Tonish kishilarga har jihatdan madad berib, ofat kuchirgan aholilarga yoriyulak bo'ladi. O xayri ihson qilishga xushtor bo'lib, pul mollarini degidek sadaqa bilan tugatgan bo'lsa-mu, qo'rsqim ochgan misli bo'ldi deb yuraveradi. Gotlus bo'lsa pul uchun jon beradi. Bir tiyinni buzmay yig'ib to'plab, sanduqqa selib mahkam quluplaydi. Hech kimga bermaydi. O kambag'allarning ohuzlarini anglab tursa-mu, quluqini yupurib yuradi. Bichoralarning ichinishlik ahvoliga qarabmi qo'ymaydi. O boy bo'lgandan keyin ikki chorbog' setib olib, vaqtning to'lisini bog'larini parvish qilishga qaratdi. O bog'larga taktikdi. Tak toza shaqlab uzum rosa o'xshadi. O ikki bog'ning orlig'iga bir yo'l soldi. Yana eriq ilib suv boshladi. To'rt atrofiga xorma daraxt tikdi. Uning nazarida mangulik jannat yer yuzida opridi bo'ldi. Bu yer nima degan go'zal, nima degan rohat a? Munbat yerlar, pishib sangilab turgan mevalar, unchidek shabnamlar, yoltirab turgan yop-yeshil yo'pirmoqlar, eriqlarda kishiga huzur beg'ishlaydigan so'psizlik suvlar, bo'raklab ichilib ketgan gulchimanlar, yiqimliq sayrashayotgan qushlar kishini ajoyib zo'qlantiradi. Bu bog'ning go'zalligini aytib tugatgili bo'lmaydi. Alloh taolo Gotlusning tafovutini ko'paytib, pul mollarini ziyoda qildi. Bola-chaqalarni ovutib, gul ustiga gul qildi. O toza ko'ranglab ketdi. Rostini aytganda, u bu narsalarni kimning yaratganligini, kimning mushundoq o'rlashtirganligini, uningga kim berganligini o'ylab, bu himmatlarga hashqalla aytib, e'tiqodini qat'iylashtirishi, haqni tonib, Allohga hamd sano aytishi lozim edi. Lekin o mehr-shafqatga erishib, texmi yovuzlashib ketadigan, baxt saodat bilan ko'zlari to'silib qoladigan, oxiri shum qismatga qilib, hammadan quruq qoladigan ashundoq odamlar qatoriga kirib qolgan edi. Alloh taolo Gotlusga mehr-shafqat qilib edi. Gotlus Allohga texmi ishonmaydigan bo'ldi. O texmi shafqatsiz, rahimsiz bo'lib ketdi. Bir kuni o chul-chul kiyimlik akisini ko'rib, uni kamsitdi va uningga qattiq gaplarni qildi. "Sening pullaring qani? Mol-mulklaring nega ketdi? Oltin ko'mishlaring-chi? Biz bir-birimizdan ko'p farqli bo'lib qoldik. Sen oq ko'ngil, lekin kiyim-kechaklaring chul-chul. Shakarlaring yo'q. Do'st birodarlaring buni ayta oz. Meningchi, mening turmushim bayashot. Kunim yaxshi. Bola-chaqalarim ko'p. Chakarlarim top-top. Kel, jannatimga marhamat qil. Qara, u yerda sangilab turgan uzumlar, yop-yeshil talchiviqlar, shildirlab iqib turgan so'psizlik suvlar, baraqsan yo'pirmoqlar, bir-bir bilan chirmishib ketgan yeshil pelaklar, shoxlarini ko'taramay qolgan mevalar bor. Yana qarg'ana, bu mevalar yilma-yil ko'payib borgan sir ovumoqda. Mangu tugamas boylik degan mana shu. Kiyib tugatgili bo'lmaydigan shafqat kiyimi degan mana shu. Vaqt degan soatdek harakatlanib turadi. Sen oxiratga ishinasan. Meningcha buni tushungil bo'lmaydi. Aqlga sig'maydi. Mobani men sening gaplaring bo'yicha ish qilib, sening o'y fikringga bo'ysunsam,
o chaqda men Allohning dargohidan hozirgi bog'larimdanmi go'zal va qimmatli narsaga ega bo'lolmaydim. Sen mening amaliy ahvolimdan bu yaxshiliklarni ko'rding-ku. Undaqda oxir zamon bo'lganda mening eng qimmatlik va go'zal narsalarga erishishimga to'sqinlik qilgudek yana nima bor? Sen haqiqatan Allohga osiylik qilding, dedi Yahuda inisiga. Sen Allohning seni o'lgandan keyin tiriltira oladiganligini, sana to'lib toshgan hayotlik beg'ishlay oladiganligini inkor qilding. Alloh taolo sendan hisob oladi. O'ylab boq, insonni tuproqdan yaratgan kim? Alloh taolo odamni avval loydan yasadi. Keyin ma'nidan opril qildi. Ondan uni qonga aylantirdi. Uni yana buljun go'shtni ustixonga aylantirdi. Ondan ustixonga go'sht undirib, oxirida uni odamga, ajoyib sirliq odamga aylantirdi. Har bir odam mushundaq jarayonni beshdan kechiradi. Yaratquchi egam odam o'lgandan keyin uni tirildiradi. Sen hozir bu gaplarni qulqing turib anglamay, kallang turib o'ylamay, hidoyatdan chetnayotsan. Sen meni kambag'al deb zangli qilyapsan. Pul-mollaring bilan mendan ustun turmoqchi bo'lyapsan. Mening pulim oz bo'lsa-mo, sendan boyashatman. Chunki odamlarning boyligi sen ega bo'lgan pul-mol, uy-mulk bilan hisoblanmaydi. Balki o sening duo ibodat qilganliging va bakrman bo'lganlaringga shukr qanoat qilganliging bilan o'lchanadi. Sening faxrlangan pul-mollaring mening nazarimda faqat g'oyibona manzirdilla va poqiriq toshdilla iborat, xolos. Ko'z oldingda turgan bu go'zal chorbog' meningcha o'sib qurib, oxir berib yo'qoladigan bir parcha o'tloqdilla iborat. Qo'l ostingdagi odamlaring, sening yontayoqlaring va oxir seni vayron qilguvchi mal'ullar. Men Allohga tayinaman. Alloh taolo g'olibdir. Alloh taolo menga mehr shafqat beg'ishildi. Meningcha hozir sana yomonlikdan qo'l uzish to'g'risida nasihat qilish vaqti bo'lib qoldi. Men xaloyiqqa ishinaman. Huquq tayanmayman. Mening qo'rsiqim qachon assa, Allohga iltijo qilaman. Qachon to'ysa, Allohga hamd sana va shukr aytaman. Bunda qilishim meni ko'ranglatadigan va zolimlashtirgan oltin kumushga ega bo'lganimdan ko'p yaxshi. Pul sening xudingni yo'qotdi va seni rahimsiz zolim qildi. Men egamning amrini qabul qilib, hamma pulimni kambag'allarga ishlatdim. Egam menga sening beg'ingdanmi yaxshi bir bog'ni va sening jannatingdanmi baxtli jannatni tayyorlab qo'ydi. Sening bu ikki beg'ing balki bo'ron chapqunning zarbisi yoki yomg'irning so'qishidan qutulanmaydi. Kunlarning birida mevalik daraxtlaringning yo'pirimiga qurib ketishi, üzümlaring yerga to'kilib ketishi, eriqlaringdagi sular zaminga singib ketishi mumkin. O chaqda sening uni asliga keltirmagan qurg'oy tuxumini tepishidanmi tasga tushidi. Yahuda gapini tugatibla inisining bog'dan yolg'iz huzurlanib, aysh ishrat bilan o'tishga qoldirib ketib qoldi. Bir kuni saharda Gotlus boqqa kirib dam elib, sap havo yeb, daraxt soyasida saygi demoqchi bo'ldi. O boqqa kirganda ixtiyorsiz qattiq cho'chib ketdi. Chunki bog' xarobalikqa aylanib qolgan edi. O'simliklar qurib o'lgan, tal bedishlari yiqilib, gul giyohlar o'ngtay-to'ngtay bo'lib, hamma yer vayron bo'lgan edi. Uning qoni qurib ketdi. Badani lag'ildab titrab ketdi. O oxir haqqa bo'yin egdi. Uzundan beri zo'rliq o'ktamlik qilib kelgan Gotlus endi yavash, muloyim bo'lib qoldi. O och ko'z edi, endi qanoat qildi. O qayg'u alam bilan qo'llarini uvulgan holda qo'lidan ketgan barcha narsalar uchun beorom bo'lib, "Men Rabbimga hech ahadini sherik keltirmasam-chi?" dedi. Sura Kaf 42-oyat. Bog' egisi. Tong sahar, mayin shamol yuzni sepab turadi. Bir buvay chiqib keldi. O asta qadam tashlaydi. Hömidaydi. Yillar uning qaddini egib, dumchaq qilib qo'ygan edi. Texi kun yo'rimayla, o delvonniki beg'ining ishigini hassi bilan qoqdi. Buvayning beg'i obdan joyga tushgan husulliq bog' edi. Bog'ning qop o'ttirsidagi eriqda suv eqib turadi. Nam shamol dal-daraxtlar orasidan o'tishib turadi. Bog'dagi xilma-xil gul chechaklar po'raklab ichilib ketgan edi. Shoxlarda osmoq-osmoq uzum, xo'rmalar sangilishib turadi. Bog'da ko'ktatlar, ziroatlar bor edi. Kishilar bu yerga kelishib, daraxt soylarida paranglashib o'tirishni yaxshi ko'radi. Buvay atrofga nazar tashlab,
kichik yo'lda uyan-buyan mangmoqda. Gül giyohlarning xushbo'y hididan nafas elib, go'zal manzarlarni tomosha qilgach, qushlarning sayrashlariga quloq solmoqda edi. U qaytib ibodat qildi. Allohga hamd sano etdi. Allohning marhamatiga shukr qildi. Allohga boylarning bo'zak etishidan, bira izzatquning ozdirishi va shaytonning qaymoqtirishidan saqlashini iltijo qildi. Yillar bir-biriga ulashib, kunlar bir-birini qo'g'lishib o'tib turdi. Buvay har kuni atdigandagi mushu odatini tashlamagan edi. U bog'dagi ziroatlarning pishib, mevalarning shaq-shexiga patmay sangilab ketganligini ko'rganida, bog'van va yordamchilarga o'rg'oq va boshqa saymonlarni tayyorlab, yig'im ishlariga hozirlik ko'rishni topalaydi. Nurg'un kambag'allarmi buvayning qishig'i har yili kelib turadi. Buvay ularning biriga bir sevat meva, yana biriga bir tog'or oshliq berib, hammasini rozi qiladi. Bog'ning usuli yig'ilingandan keyin qolganlarni kambag'allar pasang qilib oladi. Ammo bu yil buvayning bolalari buningga chidamadi. Ular dadisining pul mollarining kambag'allarga taqsim qilinib ketishini xohlamaydi. Ular bu odamlarni beg'imizga balodek tikilgan tamaxo'rlar deb qaraydi. Buvayning bir bolasi: "Doda, sen bu kambag'allar uchun shuncha ko'p pul g'ajlading, shuncha ko'p kuch sarf qilding. Biroq bu bizning manfaatimizga ziyonli, bizning tirikchiligimizga ta'sir yetkazadi", dedi. Yana bir bolasi: "Doda, mushundoq beraversang, sening oltin kumush, mol-mulklaring to'shimaydi, ziroat va meva-chevaring qolmaydi. Bizmi kishilardan non tilaydigan kambag'allarga aylanib qolamiz", dedi. Uchinchi bolasi eg'iz ajay deb turishiga, buvay uningga og'zingni yum deb ishorat qildi. Ondan bolalarga bir-birlab qarab chiqdi. "Sizlar quruq xiyollarga berilib, chotni xato so'qiyapsizlar. Sizlarga kerak bo'lgan oltin kumush qanchalik nimadi? Bu pullar mening emas, boshqalarningmi emas. Bu bog' menga, sizlarga tava emas. Alloh taolo menga pulni mehribon, shafqatli kishilarga, uningga sadoqatmand kishilarga taqsim qilib berishni havola qilgan. Boyligimizda kambag'allar va boshqa bechoralarning haqqi bor. Boqqa kirib o'tgan mehmonlarmi qoida bo'yicha bir kishilik haqqidan bahramand bo'lishga tegishlik. Uchar qushlar va hayvonlarning tegishlik haqqi bor. Ularning hammasini sizlarning digili olamdi. Mening qilganlarim ko'p yillardan beri Allohning hukmi bo'yicha bo'layotgan ishlardir. O'shundoq bo'lg'achqa pulim xajlagan sira ko'payib turadi. Men yosh vaqtimda shunday qildim. 30 yoshlik bo'lgandimda shunday qildim. Endi qiyirgan vaqtimda bunda qilmay tura olaymanmi? Sizlar oldirmanglar. Sizlar chechimning oqirib, tenimning ojizlab, kasalman bo'lib qolganligimni ko'rib turibsizlar. Balkim uzoqqa bormaylar, Allohning dargohiga ketishim mumkin. Shu chaqda sizlar bu boqqa pul va mollarimga varislik qilinglar. Oldinglarda ikki yo'l turibdi. Navoda sizlar savob, xayri ihson bilan bo'lsanglar, buningdan keyin xirajitinglarni Alloh taolo o'zi yetkazib beradi. Mubodo piqsiqlik va shafqatsizlik qilsanglar, Alloh taolo sizlardan yuz o'raydi. Oradan uzun o'tmay buvay kasal bilan qazo topdi. Uning bog'i bo'stoni va boshqa narsalar qolib qoldi. Vaqt tez o'tmoqda edi. Bog'ning usulini yig'ish vaqti bo'lib qoldi. Kambag'allar yana ilgirkideklar o'z nasibasini kutmoqda edi. Buvayning bolalari bir yerga jam bo'lishib, bu yil usulni qandoq yig'ish va taqsim qilish ustida maslahatlashdi. Ulardan biri mundaq dedi: "Bugundan e'tiboran kambag'allar bilan sohillarni bu bog'ning mevasidan bahramand qilmasligimiz lozim. O'tgan kechganlarning daraxt ostida soydab dam ilishiga ruxsat qilmayli. Kimki bir narsa olmoqchi bo'ladi ekan, pul topshirish kerak. Biz shu chorani yo'l qo'ysak, cho'qim texmi boy bo'lib ketamiz. Sizlarning yurkinglar nima degan yo'g'on?" dedi xulqi mijozi jihatda dadisiga o'xshabroq ketadigan bir o'g'li. "Sizlar o'zinglarcha eng foydali ish qildik deb qarayapsizlar. Amaliyotda bu qilmishinglar jinoyat bo'ladi. Agar sizlar kambag'allarni haqqidan mahrum qilsanglar, bu bog'ni tubdan xarob qilgan bo'lsizlar. Balo qazoga yo'l qilsizlar. Yanala kambag'allarni o'z nasibasidan bahramand qilinglar. Dadimizning tashabbusi bo'yicha ish qilinglar. Sizlar yaxshi ish qilsanglar, Alloh taolo sizlarga barakalloh aytadi. Sizlarga texmi zo'r yaxshilik ato qiladi." Qolgan o'g'illar uningga hurpib qaytdi. "Bu ishda sening tishing patmaydi.
Bo'ldi, sen buningga aql ko'rsatma. Bizga mo nasihat qilaman deb yurma. Sen berib Allohga ibodat qilayver. Ibodat gunohingni tugitib, seni hidoyatga yetkazib, kambag'allarga ko'nglingni moyil qiladi. Biroq o yalon to'shlar sening gaplaringni ham anglamaydi, ham senga vafo qilmaydi. Ular aytsa aytganda kun chiqishcha kambag'allarning texi uyqudan uyg'onmagan vaqtdan foydalanib, bog'dagi usulni yig'ib olmoqchi, ondan har biri tegishligini olmoqchi bo'ldi. Ularning hammasi tosh yurak, shafqatsizlar edi. Ular uning mevalarini sardili uzib olishga qasam ichishgan edi. Ular Alloh taolo xolisa demagan edi. Sura Qalam 17-18 oyat. Alloh taolo ularning bechoralarni haq huquqidan mahrum qilmoqchi, soillar va baxtsizlarning og'zidagi nonni tortib olmoqchi bo'lganligini uqib, ularga balo qazo keltirdi. Bog'dagi dal-daraxtlar yiltizdan qo'mirilib ketdi. Meva-chevalar to'kilib ketdi. Yo'pirmoq va gul-giyohlar qurib ketdi. Ertasi tong saharda ular butunlay xarob bo'lgan bog'ni ko'rib, bir-biridan so'rashdi. Bu bizning beg'imizmi? Tunugin bu yerda dal-daraxtlar baraqson, yaqin sular ravon, gul-giyohlar xushbo'y, meva-chevalar mo'l edi-ku. Bu bizning beg'imizmi? Biz haqiqatan tuyuq yo'lga kirib qopdik. Ularning orasidagi heliqi oq ko'ngil biri dedi. Sizlarning beg'inglar mana shu. Sizlar kambag'allarni haq huquqidan mahrum qilmoqchi bo'lib edinglar. Natijada o'zinglar hammadan quruq qoldinglar. Bu pixsiq boylarga berilgan eng qattiq jazo. Sizlar nimishqa Allohga tavba qilib, tasbih etmaysizlar demaganmidim, dedi. Ular Rabbimiz, seni pok e'tiqod qilamizki, biz haqiqatan zulm qiluvchilardan bo'ldik, dedi. Uning bilan ular bir-biriga qarshib o'zaro malomat qilishdi. Ular deyishdi: "Voy bizga, biz haqiqatan haddimizdan eshibdik. Umidki Rabbimiz bizga buning o'rniga texmi yaxshirog'ini bergay. Biz albatta Rabbimizdan umid qiluvchilarmiz." Sura Qalam 28-32 oyat. Lekin taqdir shundoq edi. Ularga qilib hasrat nadomatli bo'ldi. Ular suiqasd, hiyla-mikr bilan shug'ullanishning oqibati qandoq bo'lganligini ko'rib boqsin. Azob mana shundoqdir. Agar ular bilsa, oxiratning azobi texmi qattiqdir. Sura Qalam 33 oyat. Diqqat berganinglarga rahmat.